Yo, san Temurmiding? Ne onani qo'shib gapiryapsan? Onangni urib qo'yaman. Qo'y, unaqa tilimni qismama. Habib, Asilxon, senlar kutgan kun kelyapti. Men Toshkent yo'lga chiqyapman. San o'zing kelishga aqling yetmayaptimi? Brachkalaringni jo'natyapsan. Aqling yetsa o'zing kel, bo'lmasam o'zim boraman. O lo'li, san nima onani qo'shib gaplashyapsan? Onani lotereyadan yutib olmagansan u. Man gapirayotgan gaplaringni jo'natayotgan ukangdan qattim qilib спрос qilib olaman. Спрос qanaqaligini ko'rasan. Man tegmaganga tegmayman, lekin tegganni tinch qo'ymayman. Man jo'natayotgan братишка ngga boru, o'zim братишка m qo'yib beraman. Уровень ingga mos. O jigicha, sanlarni kutyapmiz. Mana akalarim ukasi. Uncha keyin Toshkentda kutib olmoqchi bo'lgan bola. Uka, necha kishi bo'lib keldingmi? Ha? Bir o'zim keldim, to'g'rimi? Sen necha kishi bo'lib kelding? Biz uchalamiz keldik. Uchalang kelding, to'g'rimi? Ikkita akang qayerda? Bilmadim. Qayerda? Qoch, to'g'rimi? Endi pichoq michoq yo bola yig'ib kelmadim, to'g'rimi? Yo'q. Ha, erta yozib bermaysanmi meni? Yo'q. Bildim, мужик законный. Мужик сказал, мужик сделал, to'g'rimi? Gapingga ishondim. Ikkita chortta aka deb, menga qara, ukajon, endi bir нормальный o'zingga bir достойный aka topgin, xo'p? Unaqa bolalarni aka demagin, mayli? Man mana tayoqlar xuyna o'tib ketadi. Ertaga sen kimni kimligini bilib olding, to'g'rimi? Endi bir akalaring kelguncha 5 kunda kelaman, 10 kunda kelaman, meni uyimda mehmon bo'lib turasan ungacha. Nima gap, bolalar? Sizlar ishonayotgan u Jekki ile Toshkentdagi mahallasidan chiqolmayapti-yu. Pisib o'tiribdi mahallasida. Mahallasidan chiqqan aqli yetmayapti-yu bolani. Qochding, qochding deyotganlarga bitta gap, biz мужик bo'lib 3 kishi bordik. U aytdi, "Men bir o'zimman" dedi. Lekin biz 3 kishi borsak, butun auditoriyasini, butun mahallasini yig'ib chiqib olgan. Keyin hammasi kelib tashlanib ketyapti bizga. Jekki ana unga bitta tiqib qoldi, borib biz uramiz desak, andan 80 ta bola yugurib kelyapti bizni yonimizga. Xullas, sizlarga bitta qilib gap aytganda, uni lokatsiyasiga bordik, ya'ni mahallasiga bordik. Borganimizda нормальный endi so'rashamiz deganimizda Jekki shapaloq tiqib qoldi. Biz orqasidan endi borib uramiz deganimizda orqasidan u kimlari keldi, bir 20 ta odam bizani quvlab tashladi orqamizda. Manimcha, bir ikkitasini ko'rdim, qo'lida nimadirlar ham bor edi. И biza qochib ketdik. Keyin u прямой yoqibdida, Bilolga aytyapti. Man necha kishiman deyapti. Bir o'zimman deb. Endi u majburlikdan aytganda, endi odamlar qo'rqitib turgan u, endi yoshi bola-yu, 2011. Endi u qo'rqib, ha, sizlar bir o'zinglar deb yuborgan u. Ishoninglar, u yerda 20 tadan ko'p. Mana man kecha uni kanaliga kirsam, quvlagan odamlar video ham olibdi-da, videosini shundoq qo'yib yubordim man ham. Hozir video qilib. Endi hozir man Jekkini o'zimni joyimga chaqiraman. Qanaqa kutib olish kerakligini man unga ko'rsataman. Salomiga qanaqa alay olishni endi ko'radi. Sizlarni ishonmanglar, bir o'zimidim deb anu yosh bolani urib, anu 5-6 tasi urib прямой orqasida. Ishonmanglar u gaplariga, ey. Lo'li-yu. Bilasizlar-yu, ularga farqi yo'q, u jinniga. Ha, ko'radida endi. Shunaqa gaplashish kerak bo'lsa, endi biz ham shunaqa gaplashamiz. Bo'ldi, kuzatinglar, bugun men uni yomon qilaman. Meni qochirar ekan avvallar. Bilak nima deydi bilak? Sindiradi bu bilak. Shuning uchun katta ketish kerak emas, oldindan nonni katta tishlamanglar, bolalar. Assalomu alaykum hammaga, bolalar. Sizlar bilan Jeki, bolalar, hozir Zulfiddinov братишка ni oldiga ketyapmiz. Boraylikchi, nima gap ekan? Aka, короче, bo'ldi, men aralashmayman. Ularni ko'tligidan keyin deyapti, endi bilib bo'lmaydi. U паника qilyaptimi bu? Ha, borsam men 5 ta bola kutib oladimi, meni ham bilmayman. Ertaga boryapmiz. Boraylikchi, nima gap ekan?